She'r aytib bersin to'rt qator. Bunday to'rt qator she'rni stikerini tashlab qo'ymasin ki, mana to'rt qator she'r deb. Boradigan joyiga bormasin. Shart qarang. Sakrasin kameraga qarab 15 marta. A shu Speedga o'xshab. Barmoq qaychi uslubini ko'rsatsin. Nima u? Oyimdan nimaga ketyapti bu тупой shayx? Qaysi shayx? Oying yo'qmi deyman, yetimcha. So'kmanglar, so'kmanglar, ey, so'kmanglar, bolalar, so'kmanglar. Evelifga nima ta'rif bersin, kamerani o'psin. Qo'lini. Bo'pti, men ketishim kerak. Telegramda yozaverasan sharti. Menga tashlab berasiz shart, to'pmi? Keyin men uni Telegram kanaliga aytaman. Uji aniqlab chiqyapti, нарезка da.